e'lon qilindi ki hayotida chapga bormagan, hali leyliga bormagan ayollarga, ha, o'smalarga yolg'on gapirmagan, birovni dilini ortmagan toza odam chiqib birinchi g'ishni qo'ysin dedilar. Ishonasizmi, o'sha yerda katta Makkadan kelgan arab ulamolar turgan edi, bir nechta katta pir ustozlarimiz turgan edi, o'tib ketishdi, mayli nomlarini aytmayman, liboslarimizda oq salla kiyimlarda turibdi domlalarimiz, imomlarimiz, ustozlarimiz, lekin bittasi ham chiqishmadi. Hamma o'zini gunohini biladi. Ularimiz bilan Yulduz Usmonova o'rtasidagi munosabat bo'lgan, lekin u yerda aytilgan haqoratomuz so'zlariga qarshi fikr bildirdingizmi yo umumiy fikr bildirdingizmi? Bu savolimni berishimga men noixtiyoriy majbur beraman, chunki siz ko'rganlar hamma ko'rdi internet tarmoqlarida bu holatni. Shunga prior tomonidan eshitibmi yo qanaqa umumiy fikr bildirdingizmi shu haqida? Endi aytaman, kim eding, kim bo'lding? Xalq ko'tardi buni o'zi aslida. Xalq ko'tardi. O'sha Sardobaga yig'ib bergan puli ham hammasi o'ziniki emas u. Aytmoqchimanki, xo'p, o'zing yoningni olib berdim, shu yig'ilganini, bari yig'ib berding. Nima qilasan endi karillab? O'lsa, odam dunyo odam o'lsa, masjidga janozasi olib boradi, o'sha domla o'qiydi janozasini. O'sha fikrda qoldim men. Men kechirim so'ramayman. Ba'zilarga o'sha ba'zi gapirib qo'yib chiqib keyin kechirim so'raydi, men kechirim so'ramayman. Bor narsani aytdim. Sergeli ishladim, Sergeli masjidi. Haligi bir askar kuch qo'ydim o'zimcha. Ana Marras Pozo Hoji bilan, Pozo Hoji iflosidan xato qildim, shuning uchun chiqib qo'ydim, aka. Marras Pozo Hoji bilan, Pozo Hoji iflosidan xato qildim, shuning uchun chiqib qo'ydim, aka. O'sha Marras Pozo Hoji bilan chiqqanim hali xatoim bo'ldi, avvaliga. Endi yaxshi odam emas u, ular shunga o'xshagan. Bola, u iflos bola u. Men o'ziga ham aytdim, Marras dedim, meni tanidim, qushxonalariga bir kachaga o'xshaysa, qo'ylarni olib kirasan-da. O'zing salomat qolib yonga chiqasan, qo'ylar so'yilib ketadi. Jonli o'zini ko'rishdan mayliman aka. Nasib qani, telefonim bor ekan sizda, telefonlashamiz. Assalomu alaykum dada. Sani salomingga alik olgani ham Allohdan hijolat bo'laman o'g'lim. Axir siz bo'lgandingiz-ku. Kim bo'lgan? Men tiriman, men o'lmaganman. Biz o'lmaganmiz. Sizlar o'lgansizlar. Sizlar o'lgansizlar. 23-chi maktabdan pachoq bolda chiqmagan. Nima deding, polvon? Attak hammasi mujik bolalar bo'lgan. Oqibatli uyim joyim deydigan. Do'stisi biri 23-chi maktab bolalari. Zver bo'ldi. Shunaqa. Tigir bo'ldi. Shunaqa aka. Pachoq bolda chiqmagan. Chiqmagan. Hastimondi. Hastimondi. Anu osh yeganda ham 1 kilo osh ko'rmaydim degan bolalar-da bular. 1 kilo osh shundan bitta olganda qo'shdi. Bitta olgan tugatgan. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakot. Hurmatli azizlar, qadrdonlarim, men uchun aziz bo'lgan qadrdon do'stlarimiz. Omon bo'lsinlar. Boringlarga shukr. Alloh hammamizni aziz qilsin, xor qilmasin. Ziyoda qilsin, kam qilmasin. Umri jonli rizqimizga baraka berib, umrimizni oxirigacha Alloh hech qaysimizni nazaridan qoldirmasin. Azizlar, mana yaqinda ijtimoiy tarmoqda bir hezalak chiqib, Rustam Xo'ja degan bir hezalak chiqib, toyipa xotinlar libosini kiyib, likillab o'ynab yuradigan bir marraz chiqib, sutdek toza bo'lgan sof ahli ilm imom domlalarimizni o'zicha bir tahqirlab, haqorat qilib chiqdi. Avvalo shuni aytamizki, mana o'rta asrlarda ota bobomizni davrlarida bunaqa hezalaklarga toyipa deydi bularni, lottovoz deydi, hozirgi paytda gey deydi bunaqalar, hozirgi asr tilida aytganda qizil etik kiygizib qo'yishgan ekan, ya'ni bilinib tursin deb. Qizil etikda yurgan, shunaqa likillab jilpollab yurgan shunaqa toyipani ko'rgan erkaklar bilib olar ekan, bu o'sha lottovoz ekan deb bilib olishar ekan. U shunaqa bir lottovoz bola, ahli ilm imom domlalarimizga nisbatan har xil tuhmat gaplarni gapirib chiqdi. Ahli ilm imom domlani yomonlagan odam, g'ibat, ig'vo, tuhmat qilgan odamni naslidan, avlodidan ahli ilm chiqmaydi. Shuni yaxshi bilib olaylik. Biza hurmatli prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev aytganlar, imom domlalar, biza sizlar bilan shunaqa yaqin bog'liqmizki,
farzandimiz tug'ilganda azonni sizlar aytasizlar quloqlariga. Aqiqalarda qanlashasizlar. Uyimizda tadbirlar bo'lganda xalqimizni xonadoniga tashrif buyurasizlar va oxirgi holatda ham kuzatib qo'yishlik ahli ilmlarga. Ya'ni o'sha janozasini o'qib, duolar qilib, qabristonga oborib o'zini asli manzil makoniga qo'yib kelishligan imomlarning zimmasida. Ahli ilm domlalarning zimmasida. Ahli ilmlarni Alloh taolo Qur'oni Karimda maktab astagfirullah vallazina utul ilma darajat mal ilm egalarini darajasini ko'tarib qo'yganman deb Alloh taolo marhamat qiladi. Ya'ni ahli ilmda mulla imom domlada Allohning ilmi bor. Fazilat bor. Alloh bergan fazilatni sohibini Alloh taolo hech qachon xor qilmaydi azizlar. Mana bunga javoban ustozil kabir katta ustozimiz Abror Muxtor Ali domlamiz ham gapirib chiqdilar. Shukrlar domla hazrat ham gapirdilar. Abduhakim qori hazrat ustozimiz ham gapirib chiqdilar azizlar. Qadirdonlar, bu bola o'lsa janaza ham o'qish kerak emas o'zi bu bolaga. Janaza ham shart emas. Bizani musulmonlarni qabristoniga qo'yish kerak emas agar bu o'lsa. Tavbasini qissa qissin bo'lmasan xor bo'ladi. Xotin libosini kiygan erkakka Allohning la'nati bo'lsin degan payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni hadislari bor azizlar. Bu xotin kiyimini kiyib to'ylarda jilbonlab o'ynab yurgan bu uchqunbachcha, ya'ni o'sha Rustam hoja qaraylar bir xarakterlar xotinlarning xarakteriga o'xshaydi. Bunaqalar bilan o'rtoq bo'lish kerak emas, yuqadi bu kasalli bular. Bu sog'bola emas bu. Xudoning la'natiga qolgan bir toifa bola. Ahli ilmlarga nisbatan xazlashmagan o'chi birqi. Alloh shunaqa xor qilib qo'yadi, shunaqa dabbala qilib qo'yadi, o'zing xor bo'lganingni o'zing bilmaysan. Musulmonlarning masjidiga imomlariga til tegizmagin. Shuni yaxshi tushunmagin bola. Ko'zingni ochgin. Esiz sanga Rustam Xo'ja degan ism. Xo'ja degan nomga ishon avlodlariga dosh tushirgan bir iplos toyibasan san. Shuni yaxshi bilib olgin. Har xil tuhmatlar qilib, qachon domlalarimiz, ahli ilmlarimizga shuncha berasan deb borgan? Hech qaysi. Alloh uchun borgan, Xudo uchun borgan. To'g'ri hadiyani xalqimiz beradi. To'rtta nonni bitta qand yo bir mayiz solib, shu ahli ilm nasibasi, oilasi, bolachaqasi nasibasi beradi. Hech qachon sen iploslarga o'xshab, ma'mincha berasan deb kelishib bormaydi to'ylarga. O'zi eng arzon beriladigan o'zi ahli ilm domlalarga berishadi o'zi. Sanlar odam emassan. Sanga o'xshagan, yoningda o'xshagan jilbonlab yurganlarga Alloh kifoya qilsin. Xudoning la'natiga qo'ygan sanlar. Xudo urib qo'ygan sanlarni. Banda urganidan Xudoni urgani yomon. Ko'zingni ochgin. Ahli ilm domlalarga til tegizmagin. Pastkash bo'lasan sen. Iplos bo'lasan sen. Shuni yaxshi bilib olgin. O'lganingda janozang masjidga ham kelmaydi Xudo xolisa. Boshqa din vakillari ham qabul qilmaydi sanda kelani. Tavbangni qilgin. Xudodan qo'rqqin. Salomat bo'l. Sen agar izimdan qasddan mensimasdan fuqarolik pozitsiyasini yerga urib, xalq orasida, jamoat orasida obro'sizlantirishga intilgan har bir fuqaroga qonun oldida tegishli choralar bor, ko'riladi. Albatta bu narsa shahar bedarvoz emas. Shuning uchun bizni qilgan gunoh savobimiz uchun tepada ajrini beradigan Allohim turibdi. Shuning uchun bandasi xafa bo'lmasdan qisib o'zini ishini qilib yursa, o'zini ketdagi gunohlarga o'zi javobini bersa yaxshi bo'lar edi. Birovnikiga osilib aliga qilib birovnikini ochib beraman desa o'ziniki shaltoqlari ochilib ketganidan xabari yo'q. Shuning uchun kerak emas bunaqa narsa. Lekin biz ertaga mana sud jarayonlarida yuz ko'rishamiz. Mandan oldin albatta bu tegishli joylarga chaqirtirilib bu masala bo'yicha suhbat uyushtirilganligiga qaramasdan bu odam kechirim so'ramayman men u bu debdi. Bizga kechirim albatta kerak emas. Agar kechirim so'ratish niyatim bo'lganda biz buni sudgacha olib chiqmasdik. Rasudga chiqadimi? Bo'ldi, vsyo. Davlatga o'ziga kerakli o'sha katta miqdordagi jarimasini to'lasin va undan tashqari fuqarolik sudiga taqdim qilib turib, sud qarori bilan birgalikda albatta biz ma'naviy zararni ham undiramiz. Chunki bu masala 2-3 odam o'rtasida emas, ya'ni millionlab xalqqa chiqqan video tasvirlar orqali
e'lon qilingan. Shuning uchun buni ketdan bo'ladigan har bir noxush voqealiklar uchun ham albatta bu odam javob berish kerak qonun oldida. Shuning uchun azizlar, biz bilan birgalikda kuzatish davom etting. Albatta biz sud jarayonlarini yoritamiz va albatta o'ylaymanki, bu bundan keyingi kimlargadir dars bo'lsin, maktab bo'lsin. Rustamxo'ja Usmonov o'zini shunchaki yerga urdirtirib qo'ymaydi va kimgadir o'zini haqorat qildirtirib qo'ymaydi. Kerak bo'lsa, biz ham o'zimizni qo'limizdan keladigan barcha ish bilan, tish tirnog'imiz bilan kerak bo'lsa, bu kasbiy faoliyatim uchun va o'zimi shaxsiyatim uchun albatta kurashaman. So'nggi nafasim qolgunga qadar kerak bo'lsa nechta dushman chiqsa, dushman bilan kurashishga men tayyorman. Xudo xolasa bu masalalarni albatta sizlar bilan o'rtoqlashamiz. Bizdan uzoqlashmang. Ertagi sud jarayonlaridan keyingi xulosalar bo'yicha albatta yana efirga chiqaman.